Assalomu alaykum. Hurmatli pensionerlar, ota-onalarimiz, buvijonlar va bobojonlar. Bugun men sizlarga 1 iyuldan barcha pensionerlar uchun muhim bo'lgan yangi o'zgarish haqida juda aniq va tushunarli qilib aytib bermoqchiman. Bu ma'lumotni e'tiborsiz qoldirmang. Chunki u nafaqat pensiya miqdoriga, balki pulni qachon olish, qaysi hujjatlarni tayyorlash, qaysi holatda qo'shimcha to'lov chiqishi yoki chiqmasligiga ham ta'sir qilishi mumkin. Agar siz pensioner bo'lsangiz, oilangizda pensioner ota-onangiz bo'lsa yoki yaqinlaringiz pensiya olayotgan bo'lsa, bu videoni oxirigacha ko'ring. Men hammasini oddiy tilda, misollar bilan tushuntiraman. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki bunday ma'lumotlar ko'pchilikka vaqtida yetib bormasa, odamlar o'z haqini kech bilib qoladi. Avval qanday edi? Ko'pchilik pensionerlar pensiyani odatda belgilangan jadval bo'yicha olardi. Kimdir bank kartasiga, kimdir pochta orqali, kimdir naqd shaklida olardi. Lekin muammo shunda ediki, ko'p odamlar o'z pensiyasi qanday hisoblanayotganini, qo'shimcha ustama bor yo'qligini, qayta hisob-kitob qachon bo'lishini aniq bilmas edi. Masalan, odam 30 yil ishlagan, lekin staji to'liq hisobga olinganmi yoki yo'qmi, buni tekshirtirmagan bo'lishi mumkin. Yoki nogironligi bo'lgan pensionerga qo'shimcha imtiyoz tegishli, lekin hujjat vaqtida topshirilmagani uchun u to'lovni olmagan bo'lishi mumkin. Endi 1 iyuldan boshlab asosiy yangilik shundan iboratki, pensionerlar uchun to'lovlar, qayta hisoblash, ayrim qo'shimcha yordamlar va ma'lumotlarni tekshirish tartibida yengilliklar kuchaytiriladi. Men buni syurpriz deb atayotganimning sababi ham shunda. Ko'pchilik faqat pensiya oshish haqida o'ylaydi, lekin aslida o'zgarish faqat summa bilan cheklanmaydi. Muhim tomoni shuki, pensiya oluvchi shaxs o'z ma'lumotlarini tekshirsa, ayrim holatlarda unga ilgari hisobga olinmagan davrlar, qo'shimcha huquqlar yoki qayta hisoblash imkoniyati chiqishi mumkin. Men bu yerda bitta narsani alohida ta'kidlayman. Har bir pensionerning holati alohida. Bir odamga qo'shimcha to'lov chiqishi mumkin, boshqa odamga esa pensiyasi o'sha qolishi mumkin. Shuning uchun hammaning pensiyasi bir xil oshadi deb o'ylash noto'g'ri. Asosiy vazifa o'z hujjatlaringiz, mehnat stajingiz, toifa va imtiyozlaringiz to'g'ri kiritilganini tekshirish. Endi men sizga kimlar bu o'zgarishdan ko'proq foyda ko'rishi mumkinini tushuntiraman. Birinchi navbatda ish staji uzoq bo'lgan, lekin pensiya tayinlanganda ayrim yillari hisobga olinmagan pensionerlar e'tiborli bo'lishi kerak. Masalan, bir ayol 1995 yildan 2000 yilgacha tikuv fabrikasida ishlagan, keyin bir necha yil bolalar tarbiyasi bilan uyda bo'lgan. Keyin yana maktabda farrosh bo'lib ishlagan. Pensiya tayinlanganda eski korxona arxiv hujjatlari topilmagani uchun 5 yil staj hisobga olinmagan bo'lishi mumkin. Agar hozir arxivdan ma'lumotnoma topilsa yoki elektron bazada yangilangan ma'lumot chiqsa, pensiya qayta ko'rib chiqilishi mumkin. Ikkinchi toifa nogironligi bo'lgan pensionerlar. Ular uchun guruh tibbiy xulosa. Mehnatga layoqat darajasi va ijtimoiy yordamlar juda muhim. Ayrim odamlar nogironlik guruhi o'zgarganini pensiya bo'limiga vaqtida bildirmaydi. Masalan, ilgari 3 guruh bo'lgan odam keyin 2 guruhga o'tgan bo'lsa, ayrim qo'shimcha to'lovlar yoki imtiyozlar qayta hisoblanishi kerak bo'lishi mumkin. Lekin hujjat tizimiga tushmagan bo'lsa, odam o'ziga tegishli pulni olmay yuraveradi. Uchinchi toifa boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi oluvchilar. Bu yerda ham ko'p nozik joy bor. Masalan, bola 15 yoshga to'lganidan keyin o'qishni davom ettirsa, ayrim holatlarda pensiya davom etishi mumkin. Lekin buning uchun o'quv muassasasidan ma'lumotnoma kerak bo'ladi. Agar ma'lumotnoma vaqtida topshirilmasa, to'lov to'xtashi mumkin. Keyin odam nega pul tushmadi deb hayron bo'ladi. Men shuni maslahat beraman. O'qish, nogironlik, vasiylik yoki oilaviy holat o'zgarsa, buni kutib o'tirmasdan mas'ul idoraga xabar qiling. 4-toifa ishlayotgan pensionerlar. Ko'pchilik men pensiyadaman, lekin yana ishlayapman. Bu menga zarar qilmaydimi deb so'raydi. Bu savol juda o'rinli. Chunki ishlayotgan pensionerning sug'urta badallari, ish haqi, mehnat shartnomasi va elektron mehnat daftarchasidagi yozuvlari kelajakda qayta hisoblashga ta'sir qilishi mumkin. Agar siz pensiyaga chiqqandan keyin yana 2-3 yil ishlagan bo'lsangiz, bu da davr ayrim holatlarda pensiya qayta ko'rib chiqilganda ahamiyatli bo'ladi. Lekin hamma narsa avtomatik bo'ladi deb ishonib o'tirmang. Ma'lumotlar to'g'ri kiritilganini tekshirish kerak. Keling, raqamli misol qilaylik. Bir pensioner 1 million 200 ming so'm pensiya olayotgan bo'lsin.
uning 4 yil ish staji hisobga olinmagan bo'lsa, arxiv hujjati topilgandan keyin pensiya miqdori qayta hisoblanishi mumkin. Bu har doim katta summa beradi degani emas, lekin oyiga 7 ming, 7 ming yoki 7 ming so'm farq ham bir yilda sezilarli pul bo'ladi. Oyiga 7 ming so'm desak, bir yilda 1 milyon 200 ming so'm bo'ladi. Pensioner uchun bu dori darmon, oziq-ovqat yoki kommunal to'lovlarga yordam beradi. Yana bir misol. Bir buyjon yolg'iz yashaydi, farzandlari boshqa viloyatda. U kommunal to'lovlar, dori darmon va oziq-ovqatga pensiyasining katta qismini sarflaydi. Agar u ijtimoiy himoyaga muhtoj toifa sifatida ro'yxatga olinmagan bo'lsa, ayrim yordam dasturlaridan chetda qolishi mumkin. Shuning uchun men doim aytaman. Pensionerning muammosi faqat pensiya miqdori emas, uning ijtimoiy maqomi to'g'ri belgilanganmi? Mahalla va tegishli idoralarda ma'lumoti yangilanganmi? Mana shu ham juda muhim. 1-iyuldan keyingi yangilikning yana bir muhim tomoni shuki, odamlar o'z pensiyasi bo'yicha ma'lumotni elektron shaklida yoki mas'ul tashkilotlar orqali aniqroq tekshirish imkoniyatiga ega bo'lish kerak. Bu nimani anglatadi? Bu shuni anglatadiki, siz faqat menga shuncha pul tushdi deb qarab o'tirmaysiz. Siz nega aynan shuncha tushdi? Qaysi staj hisoblangan? Qanday ustama bor? Qanday imtiyozim bor degan savollarni berishingiz mumkin. Bu savollarni berish sizning huquqingiz. Endi kimlar ortiqcha xavotir olmasligi kerak? Agar sizning pensiyangiz yaqinda tayinlangan bo'lsa, barcha hujjatlar elektron tizimda to'liq bo'lsa, mehnat stajingizda uzilishlar bo'lmasa, nogironlik yoki boquvchisini yo'qotganlik kabi qo'shimcha holatlar bo'lmasa, sizda katta muammo bo'lmasligi mumkin. Lekin baribir tekshirish zarar qilmaydi. Agar pensiya har oy o'z vaqtida tushayotgan bo'lsa, bank kartangiz ishlayotgan bo'lsa, shaxsiy ma'lumotlaringiz o'zgarmagan bo'lsa, familiya, pasport, yashash manzili, telefon raqami yangilangan bo'lsa, odatda jarayon silliq ketadi. Lekin agar pasport almashgan bo'lsangiz, yangi ID kart olgan bo'lsangiz, manzilingiz o'zgargan bo'lsa yoki bank kartangiz muddati tugagan bo'lsa, to'lovda kechikish bo'lishi mumkin. Men amaliyotda ko'p ko'rgan holat. Odam pensiyasi tushmay qolsa, darrov pensiyani to'xtatib qo'yishdi deb qo'rqadi. Aslida esa bank kartaning muddati tugagan bo'ladi yoki bankdagi ma'lumot pensiya tizimidagi ma'lumot bilan mos kelmaydi. Masalan, pasport seriyasi yangilangan, lekin bankdagi eski ma'lumot qolgan. Shunda to'lov vaqtincha ushlanib qolishi mumkin. Bunday vaziyatda vahima qilmasdan avval bankka, keyin pensiya bo'limiga murojaat qilish kerak. Endi eng muhim qismga keldik. Istisnolar va ko'pchilik bilmaydigan nozik jihatlar. Birinchisi, qo'shimcha to'lov hamma uchun avtomatik chiqmasligi mumkin. Ayrim to'lovlar uchun hujjat kerak bo'ladi. Masalan, ish stajini tasdiqlovchi arxiv ma'lumotnomasi, nogironlik bo'yicha tibbiy xulosa, o'qish joyidan ma'lumotnoma, qarindoshlikni tasdiqlovchi hujjatlar yoki yashash manzili bo'yicha ma'lumot talab qilinishi mumkin. Ikkinchisi, eski mehnat daftarchasidagi yozuvlar har doim ham yetarli bo'lmasligi mumkin. Agar yozuvda muhr tushmagan bo'lsa, sana noto'g'ri yozilgan bo'lsa, korxona nomi o'zgargan bo'lsa yoki ishga qabul qilish va ishdan bo'shash buyrug'i raqami ko'rsatilmagan bo'lsa, qo'shimcha tekshiruv so'ralishi mumkin. Bu pensioner aybdor degani emas. Bu shunchaki hujjatni aniqlashtirish jarayoni. Uchinchisi, arxiv masalasi. Ko'p eski korxonalar yopilgan, nomi o'zgargan yoki hujjatlari boshqa arxivga topshirilgan. Masalan, sovxoz, kolxoz, zavod, tikuv fabrikasi, qurilish boshqarmasi, tuman maishiy xizmat ko'rsatish korxonasi kabi tashkilotlar hozir boshqa nomda bo'lishi mumkin. Bunday holatda odam korxona yo'q, demak stajim yo'q qoldi deb o'ylamasligi kerak. Arxivdan izlash kerak. Ba'zan viloyat arxivida, ba'zan tuman arxivida, ba'zan huquqiy voris korxonada ma'lumot bo'ladi. To'rtinchisi, chet elda ishlagan davrlar. Ayrim pensionerlar bir muddat boshqa davlatda ishlagan bo'lishi mumkin. Bu holatda xalqaro kelishuvlar, ish joyi hujjatlari va badallar masalasi alohida ko'rib chiqiladi. Men bunday vaziyatda umumiy gap bilan cheklanmaslikni maslahat beraman. Har bir davlat bo'yicha tartib boshqacha bo'lishi mumkin. Shuning uchun pensiya jamg'armasi yoki mas'ul idoradan yozma tushuntirish olish foydali. Beshinchisi, ortiqcha to'lov masalasi. Ba'zan pensioner noto'g'ri ma'lumot sababli ortiqcha pul olgan bo'lishi mumkin. Keyin tizim tekshiruv qilganda bu aniqlanadi va qaytarish talabi chiqishi mumkin. Masalan, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini olayotgan talaba o'qishni tugatgan, lekin bu haqda vaqtida xabar bermagan, to'lov davom etgan.
keyin ortiqcha to'langan summa qaytarilishi so'raladi. Shuning uchun o'zgarishlarni yashirmaslik kerak. Bu kelajakda katta muammo bo'lishining oldini oladi. 6-si firibgarlardan ehtiyot bo'lish. Yangilik chiqqan paytda ayrim odamlar pensiyangizni oshirib beraman, hujjatingizni navbatsiz qilib beraman, kartangizga pul tushirish uchun kodni ayting deb pensionerlarni alchashi mumkin. Men qat'iy aytaman. Hech kimga bank kartangiz parolini, SMS kodni, karta raqami bilan birga maxfiy ma'lumotlarni bermang. Rasmiy idora hech qachon sizdan telefon orqali SMS kod so'ramaydi. Agar kimdir shunday desa, bu firibgarlik belgisi. Endi nima qilish kerak? Men sizga aniq qadamlarni aytaman. Birinchi qadam: pensiya miqdoringiz va to'lov sanangizni tekshiring. Agar bank kartasiga tushsa, bank ilovasidan yoki bankomatdan ko'ring. Agar pochta orqali olsangiz, jadvalni aniqlang. To'lov kechiksa, avval sababini aniqlang. Darrov vahima qilmang. Ikkinchi qadam: shaxsiy hujjatlaringizni tartibga keltiring. Sizda pasport yoki ID karta, pensiya guvohnomasi, bank karta ma'lumotlari, mehnat daftarchasi, arxiv ma'lumotnomalari, nogironlik bo'yicha hujjatlar bo'lsa, hammasini bitta papkaga solib qo'ying. Men har bir pensionerga shuni tavsiya qilaman, hujjatlarning asl nusxasi alohida, nusxalari alohida tursin. Chunki idoraga borganingizda nusxa kerak bo'lib qoladi. Uchinchi qadam: mehnat stajingizni tekshiring. Eski ish joylaringizni eslab chiqing. Qaysi yilda qayerda ishlagansiz, qancha muddat ishlagansiz? Mehnat daftarchasida yozilganmi? Muhr bormi? Sana to'g'rimi? Agar biror davr tushib qolgan bo'lsa, arxivga so'rov berish kerak. So'rovda ish joyi nomi, taxminiy ishlagan yillaringiz, lavozimingiz, familiya ism sharifingiz, tug'ilgan sanangiz aniq yoziladi. 4-qadam: mahalla va ijtimoiy himoya bo'limidagi ma'lumotlaringizni yangilang. Ayniqsa yolg'iz yashaydigan, nogironligi bor, parvarishga muhtoj, kam ta'minlangan oilada yashaydigan pensionerlar buni e'tiborsiz qoldirmasin. Ba'zan yordam puli yoki boshqa ko'maklar pensiya tizimidan tashqari alohida ijtimoiy ro'yxatlar orqali ko'rib chiqiladi. Agar sizning holatingiz ro'yxatda ko'rinmasa, yordamdan chetda qolishingiz mumkin. 5-qadam: yozma murojaat qilishni o'rganing. Og'zaki so'rash yaxshi, lekin yozma murojaat yanada kuchli. Murojaatda mening pensiyam hisob kitobida mehnat stajim va qo'shimcha imtiyozlarim to'liq inobatga olingan-olinmaganini tekshirib berishingizni so'rayman deb yozish mumkin. Agar aniq davr bo'lsa, 1987 yildan 1930 yilgacha falon korxonada ishlagan davrim hisobga olinganmi? Tekshirib berishingizni so'rayman deb yozing. Murojaat nusxasini o'zingizda qoldiring, qabul qilingan sana va raqamni yozib oling. 6-qadam: farzandlar va yaqinlar yordam bersin. Men yosh tomoshabinlarga ham murojaat qilaman. Ota-onangiz yoki buvingiz, bobongiz hujjat ishlari bilan qiynalishi mumkin. Ularni yolg'iz qoldirmang. Birga borib savollarni yozib oling. Hujjatlarni tartiblang. Elektron xizmatlardan foydalanishga yordam bering. Ko'p pensionerlar o'z huquqini bilmaydi, uyalgani uchun so'ramaydi yoki baribir foydasi yo'q deb o'ylaydi. Aslida esa bir dona arxiv ma'lumotnomasi ham pensiya hisobiga ta'sir qilishi mumkin. 7-qadam: har qanday va'daga ishonmang, faqat rasmiy manbaga tayaning. Agar kimdir iyuldan hammaga falon million so'm beriladi desa, darrov ishonmang. Rasmiy xabar, qaror, idora izohi yoki yozma javob bo'lsin. Men ekspert sifatida shuni aytaman: pensioner uchun eng xavfsiz yo'l hujjat bilan ishlash, rasmiy so'rov berish va shaxsiy ma'lumotlarni himoya qilish. Keling, yana bir nechta hayotiy vaziyatni ko'rib chiqamiz. Birinchi vaziyat: 68 yoshli otaxon 1.400.000 so'm pensiya oladi. U 1970-yillarda qurilish tashkilotida ishlagan, lekin mehnat daftarchasida bir davr noaniq yozilgan. O'g'li arxivga so'rov berdi. U yerdan 6 yillik ish davri tasdiqlandi. Natijada pensiya qayta ko'rib chiqildi. Bu har bir odamda albatta shunday bo'ladi degani emas, lekin imkoniyat borligini ko'rsatadi. Ikkinchi vaziyat: bir buvijon bank kartasiga pensiya oladi, lekin iyul oyida pul kechikdi. U pensiyamni olib qo'yishdi deb qo'rqdi. Tekshirilganda karta muddati tugagani ma'lum bo'ldi. Bankda yangi karta ochildi. Ma'lumot yangilandi va to'lov tiklandi. Demak, ba'zan muammo katta qonun o'zgarishida emas, oddiy texnik ma'lumotda bo'ladi. 3-vaziyat: talaba bo'lgan bola boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini olayotgan edi. O'qish joyidan yangi o'quv yili uchun ma'lumotnoma topshirmagani sababli to'lov to'xtadi. Keyin hujjat topshirildi. Masala qayta ko'rib chiqildi. Bu holat bizga nimani o'rgatadi? Har yili yangilanadigan hujjat bo'lsa,
muddatini o'tkazib yubormaslik kerak. 4-vaziyat. Ishlayotgan pensioner pensiyaga chiqqandan keyin yana 3 yil rasmiy ishladi. Lekin ish beruvchi ma'lumotlarni vaqtida to'liq kiritmagan. Pensioner qayta hisoblash haqida murojaat qilganda ayrim ma'lumotlar yetishmasligi aniqlandi. Shundan keyin ish joyidan ma'lumot olindi. Demak, rasmiy ishlashning o'zi yetarli emas. Ma'lumotlar tizimda to'g'ri aks etganini ham tekshirish kerak. Men yana bir bor ogohlantiraman. Bir yildan bo'ladigan har qanday yangilikni eshitganingizda. Avval o'zingizning holatingizga qarang. Siz yoshga doir pensiya olasizmi? Nogironlik pensiyasimi? Boquvchisini yo'qotganlik pensiyasimi? Ishlayapsizmi yoki yo'qmi? Yolg'iz yashaysizmi? Qo'shimcha ijtimoiy yordamga ehtiyojingiz bormi? Bularning hammasi natijaga ta'sir qiladi. Agar sizga hujjat kerak emas, hammasi avtomatik bo'ladi deysa ham, men baribir tekshirishni maslahat beraman. Chunki avtomatik tizim ham mavjud ma'lumotga tayanadi. Agar tizimda eski pasport, noto'g'ri ism, yetishmayotgan staj yoki yangilanmagan nogironlik ma'lumoti turgan bo'lsa, avtomatik hisob ham to'liq bo'lmasligi mumkin. Demak, 1 iyuldan pensionerlar uchun eng muhim masala faqat pensiya oshadimi yoki yo'qmi degan savol emas. Eng muhim masala sizning huquqingiz, stajingiz, imtiyozingiz va shaxsiy ma'lumotlaringiz to'g'ri hisobga olinganmi? Mana shu. Kimdir qo'shimcha imkoniyatdan foydalanishi mumkin. Kimdir hujjatini yangilashi kerak bo'ladi. Kimdir esa shunchaki to'lov yo'lini tekshirtirib qo'yishi kerak. Men sizga maslahat beraman. Hujjatlaringizni yig'ing. Pensiya hisobingizni tekshiring. Kerak bo'lsa yozma murojaat qiling. Arxiv ma'lumotlarini izlang va hech qachon shubhali odamlarga bank ma'lumotlaringizni bermang. Agar bu ishlarni vaqtida qilsangiz, o'zingizga tegishli pul, yordam yoki imtiyozni yo'qotib qo'ymaysiz. Sizning fikringiz men uchun juda muhim. Izohlarda yozing. Siz pensiyangizni bank kartasiga olasizmi yoki pochta orqali olasizmi? 1 iyuldan qanday o'zgarish kutyapsiz? Sizda staj yoki hujjat bilan bog'liq muammo bo'lganmi? Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu ma'lumotni ota-onangiz, qo'shnilaringiz, qarindoshlaringizga ham yuboring. Chunki bu xabar har bir pensionerga yetib borishi kerak.